Voy kelin, bugun отдых ku, ishga borasizmi? Yo'q, oyijon, bugun ishga bormayman. Bugun magazinlarni shopping qilmoqchiman. O'zimga narsalar olmoqchi edim. Uyda o'tiraverib zerikib ketdim. Mashinangizga chiqib qolsam maylimi? Pastga tushmay o'tirardim. Bo'pti, chiqing. Voy, o'rtoq, o'zing shu yerdamiding? Asalim, keldingmi? Kel, sanga такой очки lardan olib qo'yganman. Hammasi brendlaringdan ko'rsat menga. Hozirda. Vau, zo'r ekan a. Qalay? Allo, adasi, mani kartamga pul tashlab yuboring, oyijonga очки olgani keluvdik ko'zlariga. Xo'p. Voy, asal turar ekan o'rtoq mashinasi ham. Nimaga tushdingiz mashinadan? Ko'z doktori ham bor ekan. Bolam очки gim ham singan dedi, ko'rsatmoqchi edimda. Anta o'tirib turing. Qaynonang bilan yuribsanmi? Qatta ergashib chiqib oldi kampir shoh. Xolajon, yuring, keliningiz bo'lgunlaricha man sizni doktorga olib kirib chiqaman. Xo'p. Doktorimiz yozib berganlariga qarab, man sizga hozir очки lar ko'rsataman, xolajon. Siz nimaga taqvoyapsiz? Man pulim oshib qolsa olib beraman sizga. Mana shularni hisoblab ber menga. Bo'ldi hozir, jonim. Shular o'rtog'imga chiroyli qilib скидка qilib hisoblab bering, xo'p? Bo'ldi, xo'p. Man buni qo'shib yubormang, buni o'zini hisoblab turing hozir. Amina opa, shu очки ni pulini man oyligimdan olib qola olasizlarmi? Xolajonga hadya qilmoqchi edim. Onamlardan erta qolgan edimda, duo qilib qo'ysalar xursand bo'lardim.